Qoch barsa kelyapti. Assalomu alaykum, ahli YouTube, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi kamin pechkamiz. Farg'ona shahriga o'rnatib berdik. Заводской dan, o'choqli variantidan, kraskalangan 1,5ligidan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, vodiy bo'ylab xizmatlar bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Videoga layk bosib, kanalda yangilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysalaring. Har kuni videolar ko'rib turishingiz mumkin. Mana orqa tomoni full varianti, qanoti bor, orqa духовка sini eshigi bor. Mana shunaqa variantini qurib berdik. Hamma yo'g'ini o'zimiz olib borib, o'rnatib yoqib beramiz. 1,5lik o'choqli varianti. Духовка lar eshigi bo'ladi. Tozalaydigan joylari. Korpus 3,2. Korpus umuman chak bo'lmaydi. Вид i ham o'ziga yarasha chiroyli mana. Xizmat bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.